Adliya vaziri boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga anjumanining umumiy masala va siyosat kengashining yig'ilishida ishtirok etish uchun Niderlandiyaga tashrif buyurdi. Tashrifning asosiy maqsadi Gaaga anjumani ustavini qabul qilish instrumentini topshirish. Bu esa O'zbekistonning mazkur hukumatlararo tuzilmaga qo'shilish jarayonini yakunlaydi. Xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga anjumani ustavini qabul qilish instrumentini topshirish marosimi 4-mart kuni bo'lib o'tdi. Shunday qilib O'zbekiston Respublikasi mazkur nufuzli tashkilotga 85-chi a'zo sifatida qo'shildi. Adliya vaziri o'z so'zida mamlakatimizning Gaaga anjumaniga a'zo bo'lishi tashkilotning instrumentlarini joriy qilish orqali xalqaro huquq bo'yicha hamkorlikning yangi yo'nalish va istiqbollarini ochishini ta'kidlab o'tgan. Hozirgi kunda O'zbekiston xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga anjumanining 3 ta konvensiyasi ishtirokchisi hisoblanadi. Bundan tashqari, ratifikatsiya jarayonini boshlash maqsadida tashkilotning yana 10 dan ziyod konvensiyalari ko'rib chiqilmoqda. Yig'ilishda Toshkent Davlat yuridik universiteti va xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga anjumani o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi bitim ham imzolandi. Tashrif doirasida shuningdek delegatsiya a'zolari Gaaga shahridagi New Sport xalqaro matbuot markaziga tashrif buyurishdi. Delegatsiya rahbari mahalliy jurnalistlarga tashrifning maqsadi shuningdek O'zbekistonda sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida ma'lum qildi. Bundan tashqari tashrif dasturiga muvofiq Niderlandiya fuqarolik huquqiy notariuslar qirollik uyushmasida uchrashuvlar o'tkazilgan. Uyushmaning asosiy maqsadi Niderlandiyada notarius va kichik notariuslar tomonidan kasbiy amaliyot standartlariga rioya qilishni ta'minlash va ularning kasbiy mahoratini oshirishga ko'maklashishdir. Uchrashuv davomida Niderlandiyadagi xususiy nodavlat xususiy notariuslarning faoliyati bilan tanishildi. Uyushma a'zolari tajriba almashish va xodimlar salohiyatini oshirish borasida o'zaro hamkorlikni kengaytirishga tayyor ekanliklarini bildirishgan. Eurojust Yevropa ittifoqiga a'zo mamlakatlarda sud hokimiyatining vakolatli muassasalari hamkorligiga ko'maklashish va takomillashtirish bo'yicha Yevropa ittifoqining asosiy idorasidir. Ushbu tashkilotda jinoyatchilikka qarshi kurashish sohalariga qaratilgan hamkorlikni rivojlantirish va kengaytirish masalalari bo'yicha fikr almashildi. Shuni ta'kidlash lozim, Eurojust Yevropa ittifoqiga a'zo har bir davlatning 27 milliy vakildan iboratdir. Bugun tarixiy kun. Biz O'zbekiston xalqaro xususiy huquq bo'yicha Gaaga anjumaniga a'zo bo'lish arafasida turibmiz. Bu esa a'zolarimiz soni 85 taga yetadi degani. Markaziy Osiyoda Gaaga anjumani faoliyati va o'rnini yanada kengaytirish muhim qadam deb hisoblayman. Biz O'zbekiston rahbariyatiga davlatingiz bilan o'zaro munosabatlarni rivojlantirishga qaratilgan sa'y-harakatlarimizni qo'llab-quvvatlagani uchun minnatdormiz. O'zaro aloqalar o'rnatilgandan beri o'zbek tomoni havas qiladigan faollikni ko'rsatayotganini kuzatmoqdamiz. Shuningdek, a'zo bo'lganidan keyin tashkilotimiz faoliyatiga munosib va foydali ulushini kiritadi degan umiddamiz.